Amerika Tashqi ishlar ministri Marko Rubio Tayland hukumatining barliq chaqiriqlarga qaramay 40 nafar Uyg'urni Xitoyga o'tkazib berganligini qattiq aybladi. Marko Rubio 27 fevral e'lon qilgan bayonotida mundaq dedi. Biz Taylandning kam deganda 40 nafar Uyg'urni Xitoyga majburiy qaytarib berishini qattiq ayblaymiz. Bu Uyg'urlar qonunliq sotlanish huquqiga erisholmaydigan, ziyonkashlikka, majburiy emgak va qiynashlarga duch keladigan yerga qaytarildi. Taylandning uzun yillik ittifoqdoshi bo'lish sifatimiz bilan biz Taylandning BDTning qiyin qishtaqqa qarshi turish ahdnomasi va xalqarodagi barliq kishilarni majburiy g'oyib bo'lishdan qo'g'dash xalqaro ahdnomasidagi xalqaroliq majburiyatini ado qilmaganligidan qattiq cho'chidik. Bu qilmish Tayland xalqining ojiz kishilarni qo'g'dash ahdisiga zid bo'lib qolmay, Taylandning kishilik huquqni qo'g'dash va'dasiga mos kelmaydi. Biz Uyg'urlar qo'g'dinishni talab qilayotgan davlatlardagi barliq hukumatlarni Uyg'urlarni Xitoyga majburiy qaytarmaslikka chaqiramiz. Amerika Tashqi ishlar ministri Marko Rubio bayonotida yana Xitoy hukumatining Uyg'urlarga irqiy qirg'inchilik yurgizayotganligini ta'kidlab mundaq dedi. Xitoy Kompartiyasi Xinjiangdagi Uyg'urlar va boshqa asonliq millatlarga irqiy qirg'inchilik va insoniyatga qarshi jinoyat sodir qildi. Biz Xitoy doiralarini bu qaytarilgan Uyg'urlarning ahvolini bilib turish uchun to'liq aloqa yo'li ta'minlashga chaqiramiz. Tashqi ishlar ministri Marko Rubio yana Tayland hukumatini Xitoyga qaytarilgan Uyg'urlarning kishilik huquqini qo'g'dashga kafolatlik qilmaganligini davomli surishtirib turishga chaqirdi. Tayland hukumatining 40 nafar Uyg'urni barliq chaqiriqlarga qaramay Xitoyga o'tkazib berishi xalqaro kuchlik ayblashga duch keldi. Dunyoning har qaysi joylaridagi Uyg'ur jamoati, xalqaro kishilik huquq organlari, siyosiy tashkilotlar va arboblar Tayland hukumatiga noroziligini bildirdi.